farqi bor. Oddiy gipermatrli ma'lumotlar ko'rinishida fayllarga do'stlik berishingiz mumkin. O'sha jarayonlarni ko'ramiz. Xo'p. Odatda tashkilotda server dasturini ko'tarishlik uchun sizga maxsus bir server operatsion sistemasi kerak bo'ladi. Lekin hozirgi sharoitdagi dasturiy ta'minotlar yordamida siz server operatsion sistemasini o'rnatmagan holatda ham o'sha fayllarni almashtirish bo'yicha server tizimini joriy qilishingiz mumkin. Bu o'tgan safar ham aytgandim buni. Bunaqa programmalar bugungi kunda turi juda ko'p. Ulardan biri Golden FTP degan dastur bor. Golden FTP. Menda o'rnatilgan bo'lishi kerak, adashmasam. Golden FTP. Dasturni o'rnatish kichkinagina dastur. Tarmoqqa kirsangiz, install ichida mana fayl va FTP server degan bunaqa papka bor. Shuning ichida mana Golden FTP server. Ikkalasidan bittasini o'rnatib orasida farqi yo'q. Dalidan iborat ustunga jarayoni. O'rnatib bo'lganinglardan keyin dastur shu ko'rinishda ishlaydi pastda. Uni sozlashtirish uchun o'ng tarafda bosib, mana bu joyda nastroyka bo'limiga kirasizlar. Nastroyka bo'limiga kirganlardan keyin endi bir nechta foydalanuvchi bo'lib ketdi. Aslida sizlarda bitta anonimus degan foydalanuvchi bo'ladi, xolos. Siz mana bu joydan добавить bosib, o'zingizni foydalanuvchingiz yaratib olishingiz mumkin. Biz sizlar bilan lokal tarmoqda ma'lumot almashinish jarayonini qanday ko'rdik? O'sha do'stlik berganmiz, hamma kiraveradi. Masalan, hozirgi sharoitda meni IP'm hisoblang masalan 127.0.0.1. Shu ko'rinishda hamma ko'raveradi-da. Masalan, kimdir kirayotganda o'ziga yarasha parol berib, kimgadir ma'lum bir papka ruxsatli, qaysidirgadir ruxsat yo'q. Bunaqa sharoitda tashkil qilmaganmiz masalan. Shuning uchun fayl server tizimini joriy qilsa, qaysidir ma'noda xavfsizlik ta'minlanadi. Ya'ni gruppalashgan holat yoki ma'lum bir foydalanuvchi nuqtai nazaridan qaysidir papka ruxsat bor, qaysidir papka ruxsat yo'q kirgan. O'sha narsalarni berib qo'yishimiz mumkin. Buning uchun foydalanuvchi yaratib olamiz. Masalan, kim? Rasuljon. Давайте. Rakam yolu yaptı. Ha, bo'ldi, tushunarli. Yozmayotgan sababi bor ekan. Yerda kirillitsa bo'lgani uchun kirillitsani olmayapti. Shundan ekan. Parol qo'yasiz, xohlaganingizcha. Demak, Rasuljon degan foydalanuvchi yaratib oldik. Yoki bitta gruppa yaratib olishingiz mumkin. Masalan, qanaqa admin gruppasini yaratib olsangiz. Admin degan bor ekan mana. Adminlar masalan yoki. Adminlar gruppalari. Endi mana bu joyda foydalanuvchini tanlaysiz, o'zingiz yaratgan foydalanuvchi va unga qaysi resursga ruxsat bermoqchisiz. Dabaytib bosasiz. Puch degan joydan o'sha do'st bermoqchi bo'lgan papkangizga yo'lni ko'rsatasiz. Aniqroq papkani tanlaysiz yoki diskni tanlaysiz. Mana D diskimda masalan birorta papkaga do'stlik berdim. Android degan papkaga do'stlik berib, agar unga men to'liq huquq bermoqchi bo'lsam, ya'ni tarkibida o'zgartirish imkoniyatini bermoqchi bo'lsam, razishli do'stlikka galcha qo'yaman. Xo'p, OK deb bosamiz. OK. Keyingisi klient kompyuterimizdan kirib turib, endi bizda FTP server joriy qilib qo'ydik-ku, endi nari tomonda FTP serverda do'stlik berilgan narsani ko'rishlik uchun sizga FTP klient kerak bo'ladi. FTP klient dasturi kerak bo'ladi. FTP klient dasturi biz standart holatda ishlatadigan Total Commander'da mavjud. Agar Total Commander dasturi o'rnatilmagan bo'lsa, maxsus boshqa FTP klientlar mumkinligi turi juda ko'p. Internetga kirib FTP klient deb kirsangiz, chiqarib beraveradi. Bularni ichida eng yomonlashgani FileZilla dasturi bor. Xo'p, men lokal tarmoqda tarmoq parametrlarini sozlab olaman. Bu bilan bog'lanib, demak, sechovoyimiz ko'rinishda ekan. Men tashqi tarmoqda IP'imni olaman.
Bir beş bo'pti. Endi demak. Endi doktor komandir. Doktor komandir dasturini ochamiz. Bu joyda FTP degan bo'lim bor mana. Doktor komandirda e'tibor bergan bo'lsangiz. Sizning FTP serverida ham punkti bor. Endi bu joyda udar chiqadigan. Sizlarda hech narsa bo'lmaydi. Bu joydan biz ulanish turini hosil qilib olamiz. Dabalcha bosamiz buning uchun va ulanish turi nom beramiz. Masalan, serverga server va IP sini yozamiz. 192.168.1.5 IP. Biz o'zimiz yaratgan foydalanuvchining nomini yozamiz. Ya'ni o'zimizni, masalan, men Rasuljon bo'ladigan bo'lsam, men o'zimni login parolim berilgan, o'sha ismda qolgan, o'shni yozaman, Rasuljon. Va parol. Okay. Endi men sayzinsani bosadigan bo'lsam, mana bu ko'rinishda menga ruxsat berilgan papkalargina ochiladi. Tushundingizmi? Albatta, ana kompyuterda IP'sini yozdingiz. Главный. Мен ичкарида virtual boxdan hozir jarayonni boshqaryapman-da. Bitta o'yinni tarkibida bo'lgan uchun. Virtual boxdan bajardim. Klient ham. Xo'p, o'g'il, tashqi o'rta sonining farqi. Chiqmaydi, faqat o'sha maxsus klient dastur bo'lsagina keyin chiqadi. Va FTPdan uzilmoqchi bo'lsangiz, atkuchenni ham bosasiz. Yana ulanmoqchi bo'lsangiz, sayzingizga kirasiz, ya'ni FTPga kirib, mana ochib beryapti. Endi masalan, keyingi safar u foydalanuvchi Rasuljon degan foydalanuvchiga men yana qo'shimcha birorta papkaga do'st berib qo'ydim yoki mavzu huquqini olib qo'ydim. Rasuljon bunga to'liq do'st berganini o'zgartirmoqchi bo'lsam, izminchi bosaman, to'liq huquqni ham tashlayman. Va qo'shimcha yana bitta papkaga do'st bermoqchiman, masalan, install degan papkaga. Hop, data install degan papkaga do'st bermoqchiman. OK deb bosaman. OK. Endi bu Rasuljon qayta uzilib, qayta ulangandan keyin FTP'ga. Ha, bu papkalar ham hozir bo'ldi. Android ichiga kirsa ham bo'ladi. Endi bu joyda papka yaratmoqchi bo'lsa, o'sha xatoni beradi. Oldingi safar sinab ko'rmoqmiz. Iloji yo'q edi. Endi narigi FileZilla dasturim bor ekan, yo'q ekan. FileZilla dasturini ishlash prinsipini tushuntirib qo'yaman hozir. Xuddi u ham klient dasturi. Bu ko'proq agar internet ishlaydigan bo'lsangiz, veb dizayner bo'ladigan bo'lsangiz, veb saytlar qiladigan bo'lsangiz, o'sha FileZilla dasturidan foydalanish tavsiya etishadi ko'p holatlarda. FileZilla Total Commanderga nisbatan tez ishlaydi. Keyin ayrim kamchiliklari boshqa narsalardan xoli. Total Commanderda kattaroq hajmdagi fayllar yoki boshqalar bilan ishlayotganingizda xatolik beradi. FileZilla port degan mana shu dasturni olaman. FileZilla kiramiz. FileZilla dasturini menda portable versiya, ya'ni o'rnatmasdan shunday ishlatib kelsa bo'laveradi ham versiya. Portable dasturlarni eshitgansizlarmi? Ya'ni dasturni kompyuterga o'rnatish shartmas. Sizlar bilan RStudio dasturini ko'rgandik-ku, o'rnatmasdan ishlatib ketaveradi. Xuddi shunday. Faqat FileZilla menda eskiroq versiyasi bo'lgani uchun mana joyda o'zi internetdan proverka qilib, yangilab olasanmi deyapti. Kerak emas, ikkisi bo'lsamiz. Endi biz ulanish turini hosil qilishligimiz uchun bu joyda faylga kiramiz, menejer sayt degan bo'limga kiramiz. Endi bu yerda endi bir vaqtlar men qilgan veb saytlarni hammasi shu joyda joylashgan. Sizda pustoy bo'ladi bu punkt. Novый сайтni bosasiz. Новый сайтдан matga host IP deb yozasiz. Ya'ni 192.168.1.5. Mana bu joydan tip foydalanar normalni tanlaysizlar. Rasuljon. Va parolni yozamiz. Yo'q, standart qolaradi. OK deb bosamiz. Bu joydan endi u mana novoy sayt bo'limi, tashkilotlar bo'limiga tushib qoldi. Novoy saytga kiramiz. Ha, uzr so'rayman, mana joyda men sozlaganimda proxy serverni ham sozlab ketgan ekanman. Qayta ulanamiz.
Mana, ochib berdi pastda. Bu yerda katta hajmdagi informatsiyalarni ham ancha-muncha joyga yuborish hech narsa emas. Masalan, bu joydan Ebifire deb dasturni yuklamoqchiman. 2 marta chertsangiz bo'ldi, fayl o'zi avtomatik ko'chib o'radi. Lokal tarmoqda ko'chish tezligini ko'rasizmi? Lekin Toto komanda shu faylni ko'chirmoqchi bo'lsa, ancha kutasiz. Hozir ko'ramiz Toto komandani. Qanday bo'ladi? Hop, mana fayl reader dasturi o'zimga ko'chirmoqchiman. Masalan, do'st degan papkaga. Nisbatan sekin. Ayniqsa, anu mayda juda fayllar bo'ladi. Internet bilan ishlayotganlarda, lokal tarmoqda ishlayotganlarda PSP fayllar, boshqalar bo'ladi. Har birtasini yuklayotgan jarayoningiz sekin ketadi proses. Fayzida bu jarayon tez ketadi. Xullas, klient dasturi nimasi ekan. O'ziga ruxsat berilganiga qarab. Endi yana bitta tekshirish uchun yana bir foydalanuvchi yaratgandik, o'sha adminlar degan guruhni yaratgandik. O'shani login paroli bilan kirsa, masalan, diskdagi pul hamma anaqalarini kiraversin. Razishit pulni do'st berib qo'ysa, adminlar masalan to'liq hamma huquqiga ega bo'lsin. Uzilamiz. Yangi ulanish turini hosil qilamiz. Hop. Adminlar. Server uzr 192.168.1.5 ko'rdingiz apps adminlar admin va paroli sayzini ham bosamiz mana unga ruxsat berilgan tabiiy hechqacha u rasuljon yo'q ruxsat berilgan narsani ko'ramiz yoki rasuljon boshqa yo'q ruxsat berilgan narsani ko'ramiz tushundinglarmi FTP server shu. Ya'ni har birta foydalanuvchini o'zini huquq doirasidan kelib chiqqan holatda ma'lum bir resurslarga ruxsat berish imkoniyatini beradi. Narigi holatda offshore Windows o'zidan papkada do'st bergan bo'lsa, endi maxsus parol qo'yishingiz, parol bergan odam hammasini so'radi. Alohida foydalanuvchi alohida do'st berish imkoniyati mavjud emas. FTP server shunaqa. Endi bundan keyin ko'radiganimiz HTTP server deyiladi. Ya'ni fayl almashinuvchi hozir biz FTP fayl transfer protokolini ko'rdik. Keyingisi HTTP server. Ya'ni veb-sayt tipi veb-sayt ko'rinishida fayllarimizga ruxsat beramiz. Ya'ni kirishlik uchun bu jarayonda o'sha brauzerdan IP yoziladi. Bunda ham fayllarga login parol orqali kirish imkoniyatini bersa bo'ladi, boshqasi bo'ladi. Bu narsalarni hammasini amalga oshirishdan maqsad nima? Mana bu joyda statistika bor. Statistikaga kirsangiz, kim nima qilganlari bu yerda chiqib turadi. Narigi jarayonda bo'lsa, Windows o'zida standart holatda berganimiz uning imkoniyati yo'q. Tushundingizmi? Endi keyingi jarayonni ko'ramiz, demak. Kichkinagina dasturimiz bor. Mana HFS server deb qo'yadi. Buni mana joyda inglizcha versiyasi ham bor, shablonlari bor. Bizda mana joyda ruscha versiyasi bor. Ruscha versiyasini bitta o'rnatilmaydi, bitta ishga tushirsangiz bo'ldi. Bu bir marta ruxsat berib qo'ysiz bo'ldi. Avtozavodga berib qo'ysiz, avtomatik tizim yonishi bilan ishga tushaveradi. Yarlik rabot stolda ko'rinmagani bilan sistemaga nima deydi? Avtozavodga qo'yib qo'yishni ko'rganmisiz sizlar buni? Avtozavodga tashlab qo'ysiz, o'zi yuklanaveradi o'sha joyga. O'rtog'imga ham shunaqa qo'ygan ekan, shu egizlisini bosdi. Ishga tushib, foydalanib bo'ladi-yu, shu yerda pusta bo'ladi, pusta bo'ladi. Xolasiz, pustga qo'shib qo'yish mumkin. U o'zining imkoniyatidan kelib chiqib qolasiz. Mana hozir sizlarda pusta bo'ladi, buni sizlarga oldin guruhga ko'rsatganim uchun. Pusta holatda bo'ladi. Qulayligi shundaki, agar siz bir vaqtda o'zi bir necha xil interfeys bilan, ya'ni IP'da bir necha xildan foydalanayotgan bo'lsangiz, masalan, kabeldan foydalanishingiz mumkin, Wi-Fi'dan foydalanishingiz mumkin. Ikkala interfeysda ham IPingiz yozib ketsa bo'laveradi. Qulaylik shunda. Xo'p, masalan, hozirgi sharoitda ichkarida kompyuter o'zini brauzerida (32.168.1.5) deb yozadigan bo'lsa,
HTTP serverda pustoydi. Hozir shunaqa papkalarga dostup bermadim, boshqa qilmadim. Pustoy mana ko'rsatayapti. Endi biz birorta papkalarga dostup bermoqchi bo'lsak, kerak emas. Yuklab olishingiz mumkin ekan yangi versiyasini. Bu kerak emas bizga. Xo'p. O'ng tarafni bosasizlar, mana home papkaning ichida ustida. Agar siz fayl qo'shmoqchi bo'lsangiz, davayt faylni bosing. Agar papka qo'shmoqchi bo'lsangiz, davayt katalog diskan tanlang. Masalan, papka qo'shmoqchimiz. Kerakli papkani tanlaymiz. Masalan, data degan papkamiz bor, shuni tanladik. Realni katalogni bosib olasizlar. Davayt katalog yana. Masalan, software degan papkamiz bor, o'shani qo'ymoqchimiz. Va masalan, media degan papkamiz bor. Shuni qo'ymoqchimiz, ya'ni papkani. Hozir endi klient kompyuterdan kirib uni bosadigan bo'lsak, endi menda Internet Explorer eski brauzer bo'lgani uchun hozir xatolik bilan ishlayapti. Chrome ham ishlasa bo'ladi. Ha, farqi yo'q. Nima edi? Lokal tarmoqda Chrome brauzer orqali ishlaydi. Shartmas. Lokal tarmoq bo'lsa bo'ldi. Explorer degani bu faqat internet degani emas-da. Browser, lokal tarmoqda browser ko'rinish. Nariga ko'rganimiz faqat fayllar almashyapti-ku. Ko'rdinglarmi? Xuddi o'sha narsani bu browserda fayl almashuv ko'rinishida bajarilgan. Endi o'zingiz bitta boshqa browser o'rnatib ko'ring. Sofiya. Yozmen, yozdir 5 kishidan. Bo'la oladi. Kiroyli. Chrome farq qilsa-da bo'lmaydi. Farqi yo'q, bo'la oladi. Bo'la oladi. Mozilla bor chiqdi. Bir ana qilib brauzeringiz 192.168.1.5 deb yozdingizmi? Proxy bu narsa yozib qo'ymaganmidingiz? Açıldı mı? Atkiz browser kisela. Xo'p, mana joyda o'zi siz nimadir ko'chiryapsiz ekan. To'g'rimi? Yo'q, papkani chekib ko'rdim. Chirdingiz. O'zi menda chiqyapti-da. Datani chekirdingizmi? Ha. Ha. Data bir oylik kursni chekirsiz mana. Historiyasi ham chiqib turadi-da. Mana bu ko'rinishda ochyapti. Mana u agar HTML ni tushunadigan bo'lsangiz, interfeysni o'ziga moslab olsangiz bo'laveradi, template degan. Ko'rinishini. Masalan, menyudan IP adresini aytmayman. Portini 80-inchi port emas, boshqa portga berib qo'ysangiz ham bo'lar ekan. HTML shablon turibdi mana. Redaktirovchi qilsangiz bo'ladi, ichini ochib turib, HTML shablon. Kodni tushunsangiz mana.
o'sha kodlarni. VS kodini yozib chiqarasiz xohlaganingizda. JavaScript bilan HTML bo'lsangiz bu jarayonda yetadi. Ya'ni HFS TPL deyapti. Yoki mana bu joydan HTML shablonni WebRTC fayl qilib boshqa TPL faylni o'z yaratganingizni tanlab olishingiz mumkin. Masalan, menda Terayon turibdi, Terayon 1.3 turibdi, ruschasi turibdi mana. Shuni tanlab ko'raman hozir. Shablon. Shablon. WebRTC fayl. Yo'q, men ham internetdan ko'chirganman. Nasi? Kirit. Terayonni tanladik. Bu joyda F5 ni bossak, interfeysni o'zgartirish kerak. HTML kodini bilsangiz o'zgartira olasiz. Mana saqlab olishingiz mumkin. Zagrizich arxiv ko'rinishida saqlab olarkan, fayl. Papkan. Shablonni imkoniyatdan kelib chiqib, shunday narsalar qilsanglar bo'ladi. Bu tipi minichasi aytgan, lokal tarmoqni bitiriz saytda resurslar uchun. Faqat nimagadir menda hozir sekin ishlayapti, yo abnormal chiqish kerak bo'lib qoldi. Ha, ta'lim qabul. Ana ro kompyuterga bor. HTTPS turgan. Yo meni kompyuterim o'sha qotyapti. Men o'zim kompyuterni qotyapti, shuning hisobiga ichkarida jarayon sekin ketyapti. Ha, diskim obrotga qilib ulgurmayapti, chunki ichkarida virtual boxda ham ustanovka jarayoni ketyapti, boshqa bo'lyapti, shuning hisobiga kompyuterni qotyapti. Men shu pastki suvga yaqinlashib qolgan. Ko'rinarli bo'lishi uchun 185. Xuddi o'sha menda ko'ringan 168 1 2 3. Eh, 180 qo'yamiz. Bu katta internetda 185-chi API'da qoldi. Mazilla o'rnatganingizdan keyin sizning obnovleniya bo'limidan nikogda ne proveryasi tanlab qo'ying. Bunda obnovleniya qora. Hatto faqat tekshirilmaydimi? Sizning obnovleniya chiqadi. Demak, xuddi o'sha narigi tomonda qanday ko'rinish bo'lsa shunday. Mana joyda tepada login paroliz bilan kiradigan jarayonni hozir ko'rsatdim. Hozir ham mana o'sha hamma kira olyapti deb o'ylaysizlar-da? Har birtasiga masalan papkaga ma'lum bir foydalanuvchiga kirish huquqini berib qo'yishlari mumkin. Buning uchun kirasizlar masalan data papkaga biror bir foydalanuvchi faqat ma'lum bir foydalanuvchi kira olsin. Buning uchun zadat pozitiv parol qismi turibdi. Pozitiv beradasiz masalan yana o'sha rasmdan parol yozasiz. Kimdir yuklayapti meni, rasm yuklayapti keyin. Yo'q, farqi yo'q, o'sha aytayapman. Ya'ni fully download deyapti, kimdir yukladi. Kimligini bilmayman-da. Agar men login parolni qo'yib qo'yadigan bo'lsam, kim yuklagan bilishim mumkin bo'ladi. Yukiga bosamiz. Dataga endi kirmoqchi bo'lsanglar, datada o'zingizni qo'yib beringiz. Kelmoqchi bo'lsam so'rang. Ha, boshqa login parol yozsangiz kirmaydi. Kelaveringni global bo'lasiz. Imiga. Thank you.
Birdan altı geçe. Biz bu sahne kadar yeni olacak ya. Kez demek ben o yüzden Rasulcan bana kaysa vakti nimen ikili o gelinlerin görüşü mümkün. Şimdi lan. Yok ki yani medya baktığı yani başkası bir dost verip koşu mümkün. Ne deyip durup parola çekiyorum. Demek bu mu kiradiyon olsa? Bu şu guest halatta durup da. Yani kiradiyon olsa? Rasim Can Boğaz'ı kir ya. Kirip koy yanımız için. Peki medyaya kirme olsa olsa? Yani söyle. Medya diyen koydan anlatıyoruz bu arada. Bu düşünce kılıp özüyle lakal tarmalı papkiyle yaratı uğraşılan mümkün. Yesuslar. Şimdi ilerle. Farklı görünüşte açacağız ya ki sakla varışsa mümkün kereyiz. Özbüs araştırıp sizlerle anlamaları kereyiz interfeyesi. Özbüs araştırıştığın o zaman variant kanı kabilesler mi? HTML şablonu redaktör üç bölümü kereyiz. Ben o zaman bir bu şablonu Zmak главный трюк. А что на чане? Kodlar için söyle, kodlar arkayı renklerini özgürtir şeklinde. Yani öyle bir laflar var. Şimdi lan? Sıra geldi bir ağa. Şimdi özgürlerde variantıyla akıllı lakal tarımada malumatı anlaşılıyor.